Oilaviy Tailandga dam olgani chiqmoqchiman, lekin sharoitlari zo'r bo'lishi kerak, yopiq joylari bo'lishi kerak. Shunga qanaqa menga taklif bera olasiz? Nodirbek, hozir sizga ideal tur o'zingiz xohlagandek qilib yasab beramiz. Birinchisi bu O'zbekiston havo yo'llarida uchish. Bilasiz, O'zbekiston havo yo'llari samolyotlari ancha yaxshi, chin boshqalarga qaraganda. Bizda bor, Centrumdan bor, ikki xil shartlar bor. Lekin ko'proq предпочтение O'zbekiston havo yo'llariga beramiz, har doim o'zbeklarimiz. Ikkinchisi gostinsa. Gostinsa masalasi sentrda joylashgan. Le Meridien gostinsasi, частный plaji bor. Tashqarida hech kim kirmaydi, yopiq пространство. Ichkarida restoranlar, 7 ta международный restoranlari bor. Undan tashqari spa, hamma infrastruktura ichiga joylashtirilgan. Tashqariga chiqadigan bo'lsangiz uzoq emas. Uchinchisi, sizga individual taksi zakaz qilamiz. Sizni alohida kutib oladi, hammani kutib avtobusda qiynalib yurmaysiz. U o'zi oladi, gostinsaga olib boradi. Kuningiz tugagandan keyin gostinsadan olib, sirada aeroportga tashlab qo'yadi. To'rtinchisi va eng globnisi kunlik grafiklaringiz. Birinchi kun nima qilasiz, ikkinchi kun nima qilasiz, uchinchi kun nima qilasiz, hammasini yozib beramiz va undan tashqari sizga bitta gitam bog'lab beramiz. Xuddi shu grafiklar bo'yicha sizni aylantirib, sayohatingizni ideal qilib beradi. Eng qizig'i bu narxida. Hozir siz uchun individual hammasini tuzib chiqqanimizda bir kishiga narxi 18 million bo'lyapti. U dollarga chaqamizda 1,5 ming dollarga to'g'ri kelyapti. Agar sizga ham individual turlar kerak bo'ladigan bo'lsa, past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Aytgancha, video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ying.